Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar. Xorijga borib ishlamoqchimisiz? Darhol bizga murojaat qiling. Hamda Consul Travel Center agentligimiz haqida to'liq ma'lumot bilishni istasangiz, videoni o'tkazib yubormang, kuzating. Consul Travel Center agentligimiz 3 yil mobaynida ish faoliyat yurityapti. 3 yilning ichida 2000 dan ziyod fuqarolarimizni Yevropaga ish bilan ta'minladik. Mana shu ilinib turgan kartinkalarda fuqarolarimiz Yevropaga ketgan, Yevropaga olgan vizalari tasvirlangan. Mana ko'rishingiz mumkin. Hamda biz qonun asosida ishlaymiz. Guvohnomalarimiz bor, hamma yo'q qonun asosida. Hurmatli vatandoshlar, ish sohamiz bo'yicha qanaqangi qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, Consul Travel Center agentligimiz asoschisi Dadabayev Abdulaziz akaga savollar berishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Men ismim Dadabayev Abdulaziz. Shu Consul Travel Center kompaniyasining asoschisiman. Shu 3 yil davomida shu kungacha ish faoliyatimiz olib borib kelyapmiz. Shu kungacha 2000 dan ziyod odamlarni ish bilan ta'minladik. Bitta akamiz kelgan klient, shu akamiz bilan savol javob qilamiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Aka, bizda savol bor edi. Vengriyaga bormoqchi edik sizga. Savolga Vengriyada qanaqa ishlar bor ekan? Xo'p, Vengriya davlatida qurilish sohasida ishlar bor. Svarshik, santexnik, o'suvchi, beton quyuvchi, keyin armaturachi sohalarda ishlar bor. Oylik maoshlari svarshiklardagi 1800 dan 2300 gacha. Raznorabochilar ham kerak. Raznorabochilarniki 1000-1200 dan boshlanadi. Bir oydan 2 oyda ichigacha viza, Schengen viza 6 oylik keladi. Degandan keyin, yoqqa borgandan keyin 2 yillik viza sizga beradi. Yotaq joylar nimalar chayki aytdi? Biletingizni pulini bu yerda olib ketasiz, borganingizdan keyin bilet pulini sizga qaytarib beradi. To'lov yotoqxonalari bezplatni, 2 mahal ovqati bo'ladi. Kelgan kommunal to'lovga o'zingiz alohida to'laysiz. Xonada necha kishi turgan bo'lsangiz, 2 kishimi, 3 kishimi? Ashuni nima o'zimiz to'lanadi. Keyin aka, men sog'am svarchi, ashuni diplomlari bo'lsa-chi, qanday nima bo'ladi aka buni? Xo'p, sizni diplomingiz bor bo'lsa, ashuni diplomingizni jo'natamiz. Agar yo'q bo'lsa, sertifikat o'qib turib, shunaqa alohida sertifikat qilib jo'natamiz. Ko'p hamyurtlarimiz Rossiyada mehnat qilishyapti. Hozir Rossiyada kurs ko'tarilib ketgan sabab ko'p yurtdoshlarimiz 300, 400, 500 gacha oylik jo'natadi. Mehnati og'ir. Hozir misol uchun Rossiyada turib aka dokumentlarni tashab bir oyda yolmasam 15 kunda boraman. Qanaqa sharoit bilan sizga telefon qilsa shunaqa bo'laveradimi shu dokumentlar? Sizga dokumentlarni onlayn topshirsa, biz dokumentlarni ish beruvchiga jo'natamiz. Jo'natganimizdan keyin приглашение tashlaydi. Приглашение kelgandan keyin biz ochirtka qo'yamiz. Ochirt kuni kelgandan keyin biz unga informatsiya beramiz, что biletini olib kelib tursin O'zbekistonga. Unaqalar ham bo'ladi, unaqa qilsa ham bo'ladi. Onlayn dokument topshirsa bo'ladi. Keyin hozir bizning kanalimizni Qirg'iziston Respublikasidan, Tojikistondan ko'p kuzatishadi. Ushbu fuqarolar ham murojaat qilsa bo'ladimi? Albatta, ular ham murojaat qilsa bo'ladi. Agar qaysi davlatga topshirmoqchi bo'lsa, pasportsiz u yoqda o'zi Qirg'izistonda yoki Qozog'istonda bo'ladigan bo'lsa, o'chirtini u yoqqa qo'yib beramiz. Agar pasportsiz u yoqda bo'lmasa, O'zbekistonda bo'lsa, kelib bemalol topshirsa bo'ladi. Ha, tushunarli. Keyingi savolim ayollarga ham vakansiyalar bormi? Ayollarga va xotinlarga. Ayollarga ham vakansiyalarim bor. Xo'p, Slovakiyada mashina, Volkswagen mashina zavodimiz bor. Er xotin ishlasa bo'ladi. Alohida kvartira joylari beradi. Polshalarda ham er xotin ishlaydigan ishlarimiz bor va ko'p davlatlarimizda bor habilitatni topib beriladi. Ayollarga ham, er xotinlarga ham. Bo'ldi, rahmat. Mana hurmatli aka-ukalar, Rossiyada yurgan hurmatli vatandoshlar, mana shu akalarimizga murojaat qilaverasizlar, qo'ldan kelgancha xudo xolasa dokumentlar qilib, chiroyli qilib, sizni sohangiz bo'yicha yaxshi vakansiyalarni sizlarga o'zlaring qo'llaringa qo'ylaringdan keladigan yaxshi ishlarni qilib, Rossiyadan ko'ra Yevropada
yaxshi ishlarni qilib, yaxshi pullar jo'natishlaringa yordam berishadi. Aka, manzilni ham bir eslatib o'tasizmi? Bizning manzilimiz Andijon shahrida, Vatan choyxonasining ro'parasida. Filiallarimiz bor Namanganda, BB Plaza oldida. Quva shahrida ham filiallarimiz bor, filiallari bor ekan. Grupamızı da kuzatıp borsanglar adreslarımızı yangilanib chiqarib turamiz. Ekranga telefon raqamlarini chiqaramiz. Bemalol qo'ng'iroq qilib, o'zingizni qiziqtirgan savollarni bemalol berishingiz mumkin. Agar keladigan aka-ukalarimiz bo'lsa, lokatsiyalar tashab beradi, xudo xolasa xizmatlaringizni chiroyli qilib berishadi. Consult Travel Center bilan Yevropa bir qadam.